Hakan Mengüç. Kalbingiz sof bo'lsa, hikoyangiz baxtli yakunlanar. Zukko kitobxon nashriyoti. Audio kitobni Baxtiyor Mo'minov o'qib tayyorladi. Mashhurlik tuzog'i. O'zimiz ega bo'lgan narsalarga shunday nom berdik. Muvaffaqiyat. Ha, o'zimiz ega bo'lgan narsalarni muvaffaqiyat deb ataymiz. Shuning uchun go'yoki o'zimiz ega bo'lmagan narsalar muvaffaqiyatsizliklarimiz sifatida o'sib bormoqda. Hayotga shu idrok bilan qarasak, afsuski, ko'zimizga muvaffaqiyatsizliklarimiz yanada kattaroq va yana ko'proq bo'lib ko'rinadi. Shunday emasmi? Shuning uchun ham qo'limizdagi bir hovuch yutuqlarimizni hayotimizning markaziga aylantiramiz. Qanchalik qadrli ekanligim, qanchalik muvaffaqiyatli ekanligim bilan bog'liq degan ishonchga egamiz. Ko'proq ishlashim kerak, ko'proq pul topishim kerak. Ishimni yo'qotmaslik uchun raqobatdosh bo'lishim kerak. Bahonalar tugadimi? Albatta tugamadi. Bir marta tuzoqqa tushib qolsangiz, uning ortidan yana bir qancha tuzoqlar sizni poylab turgan bo'ladi. Bu tuzoq darhol boshqasini yaratadi. Qanchalik qadrli ekanligim, qanchalik muvaffaqiyatli ekanligim bilan bog'liq tuzoqdan keyin men boshqalar o'ylagandayman tuzog'i keladi. Bu mashhurlik tuzog'i deb ham ataladi. Boshqalarning fikriga ko'ra harakat qilish sizni yanada zaiflashtiradi. O'zingizdan yanada uzoqlashtiradi. Yanada kattaroq tuzoqlar tomon yo'naltiradi. Yanada kattaroq tashvishlar va qayg'ular qarshisiga chiqaradi. Urfga ko'ra kiyinish, hamma o'qiyotgan kitobni o'qish, hamma tomosha qilayotgan narsalarni tomosha qilish, hamma boradigan joyga borish, hamma ishlatadigan so'zlarni ishlatish. Bu ro'yxatni yana davom ettirish mumkin. Chunki quyidagi fikr ishonch tizimida chuqur ildiz otgan. Agar boshqalar meni ma'qullamasa, qabul qilmasa yoki yoqtirmasa, demak, menda muammo bor. Boshqalar tomonidan qabul qilinish va ma'qullanish zarurati o'zligingizni va o'zingizga bo'lgan ishonchni yemiradigan, hattoki yo'q qiladigan tuzoqdir. O'zimizni boshqalarning fikriga ko'ra shakllantirsak, o'zligimizdan hech narsa qolmaydi. Shuning uchun hamisha o'zgalarning shovqiniga emas, o'z qalbingning shivir-shiviriga quloq sol, deyman. Bu Shopraka. Ular Amerikada traktchi bo'lib ishlaydilar. Ishlari og'ir, har bir kunlari rulda, ya'ni yo'lda o'tadi. Aytishlaricha oilani, vatanni juda sog'inar ekanlar. Ularni eslashtirish uchun YouTube'dan milliy qo'shiqlarimizni topib qo'yib, chiqqanini eshitib ketaverar ekanlar. Stop. Endi Shoprakalarimiz uchun maxsus ochilgan Track FM radiosi bor. Radioni trackfm.uz sayti yoki shu nomdagi mobil ilovalar orqali dunyoning istalgan burchagidan eshitish mumkin axir. QR kodni skanerlang va hoziroq yuklab oling. Radioda salom va tabriklarni bepul yo'llash imkoni bor. Track FM yo'lingizdagi o'zbekcha hamroh radio. Jaloliddin Rumiy. Ichingdagi ichingdadur. Mavlono Jaloliddin Rumiyning turli majlislarda bildirgan o'tlug' fikrlardan tarkib topgan. Ulug'larning so'zlari agar yuz turli bo'lsa ham, modomiki haq va yo'l tanhodir. Demak, so'z ham ikkita bo'la olmaydi. Ikkita so'z zohiran har naqadar bir-biriga mos va uyg'un ko'rinsa-da, ma'no nuqtai nazardan ular birdir. Ayriliq ko'rinishda. Ma'no e'tibori bilan ularning hammasi birlashgandir. Masalan, bir amir chodir tikishni buyursa, xizmatkorlarning biri ip tayyorlaydi, boshqasi mix qoqadi. Biri bo'z to'qsa, yana biri tikadi. Bu harakatning barchasi ko'rinishdan turli tuman va boshqa-boshqa ishlar bo'lsa ham, ma'no jihatidan birdir. Chunki ularning hammasi
bir iş qilmoqdalar demakdir. Dunyoga ham diqqat bilan qarasang, shu holni ko'rasan. Hamma narsa Tangriga qulligini bajo keltiradi. Allohga qarshi chiqqan fosxu shayton, unga itoat qilgan solihu malak. Barchasining Tangriga qullik vazifasini ado etayotganliklari ko'rinadi. Masalan, bir podshoh o'z qullari orasidan qaysi biri sabotli u, qay biri sabotsiz? Qaysi vafodor u, qay biri vafosiz? So'zda turgan kim u, turmagan kim ekanligini bilish uchun turli vositalar bilan ularni sinamoqchi bo'ldi. Buning uchun, ya'ni sabrlini sabrsizdan farqlamoq uchun vasvasali va hayajonli kimsaga ehtiyoj bordir. Agar bular bo'lmasa, uning sabri qanday bilinadi? Tangri sabotlidan sabotsizni ayirmoq uchun bir shamol yubordi. Bu bilan pashshani bog'dan, daraxtlardan uzoqlashtirmoq istadi. Shu tarzda pashsha ketib, sobit bo'lganlar qoldi. Bir malik odamlardan qaysi biri xoin u, qay biri sodiq ekanini sinab bilmoq uchun joriyasiga "O'zingga oro ber va qullarimning oldiga bor", deya buyurdi. Ko'rinishdan joriyaning bu harakati gunohga o'xshasa ham, aslida bunday emas. Chunki u shohning buyrug'ini ado etyapti xolos. Tangrining bu kishilari Tangriga qullikning yaxshi yoki yomon darajada bajarayotganliklarini, Allohning to'ati bilan mashg'ulliklarini dalilsiz, hatto pardasiz holda ko'rdilar. Bu xususida Qur'onda 7 osmon, yer va ulardagi bor jonzot Allohni poklar. Mavjud bo'lgan barcha narsa hamdu sano aytish bilan u zotni poklar. Lekin sizlar, ey insonlar, ularning tasbih aytishlarini, poklashlarini anglamassizlar. Dar haqiqat u halim va mag'firatli bo'lgan zotdir, deya amr etilgan. Shuning uchun ularga bu dunyo qiyomat hisoblanadi. Chunki qiyomatning ma'nosi har kimning Tangriga qullikni ado etishi va yoxud o'zga ish bilan mashg'ul bo'lishidan iboratdir. Ular bu ma'noni parda ko'tarilsa-da bilimim ortmas so'zda bo'lgani kabi shu olamda ko'rmoqdilar. Olim kalimasining ma'nosi lug'atda orifdan ustun va ma'noli demakdir. Chunki Tangriga olim deyiladi. Biroq orif demoq joiz emas. Orif deganda oldin bilmay, keyin o'rgangan degan ma'no tushuniladi. Va shuning uchun bu Allohga nisbatan aytilmasligi kerak. Shunga qaramay, urf odat nuqtai nazardan so'zning ishlatilishiga ko'ra ma'nosi ko'pdir. Chunki orif urf odat bo'yicha olamni dalilsiz holda ko'zi bilan ko'rgan va kuzatgandir. Olimning esa 100 zohiddan afzal ekanini gapirishadi. Chunki zohid ilm bilan zohid bo'lgan. Ilmsiz zuhd bo'lmaydi. Zuhd nimadir? Dunyodan yuz o'girmoq, to'at va oxiratga tavajjuh, yuzlanish etmoqdir. Buning uchun inson dunyoni, uning chirkinligini, vafosizligini va oxirat go'zalligini, uning doimiy va boqiy ekanligini bilish kerak. Chunonchi, nima qilay, qanday to'at bilan mashg'ul bo'lay deya jahd etish ham boshdan oyoq ilmdir. Shunday ekan, ilmsiz zuhd bo'lmaydi. Shu e'tiborla zohid ham olim, ham zohiddir. Va
bir olim yuz zohiddan afzaldir. Fikri ayni haqiqatdir. Bu ilm va zuhddan boshqa yana bir ilm bordirki, Tangrining zotiga tegishlidir. Mazkur ikkinchi ilm zuhd va ilmning samarasidir. Bunga sohib bo'lgan olim yuz zohiddan emas, balki yuz ming zohiddan ham ustundir. Alloh buni istaganiga, xohlagan bandasiga beradi. Bu shunga o'xshaydi. Masalan, bir odam bitta ko'chat o'tqizdi va u katta bo'lib meva berdi. Shu mevali yolg'iz daraxt meva bermagan 100 ta daraxtdan yaxshiroqdir. Yana bir misol. Ka'baga yetgan bir hoji Ka'ba sari otlangan, biroq hali yetib kelmagan va yo'llarda harakatlanayotgan Ka'baga muyassar bo'lishlari gumon bo'lgan hojilardan afzalroqdir. Chunki Ka'ba jamoliga musharraf bo'lishlik haqiqatan ham o'sha birgina hojiga nasib etmiş. Bor haqiqat 100 dona shubhadan a'lodir. Amir, bunday aytishning ham muayyan foydasi bordir. Ular ozginasini bilsalar ham anglaydilar va taxmin etadilar, dedi. Mavlono buyurdiki, faraz qilaylikki, bir odam kunduz bo'lishini kutib, kechasi mijja qoqmadi. Kunduzga qanday borilishini bilmasa ham, u baribir niyatiga yetishadi. Yoxud kechasi karvonning orqasiga qo'shilgan kishi qayerdan o'tganini, qayerga borganini va qanday yo'l bosganini bilmasa ham, tong otishi bilan ushbu harakatning samarasi ko'rinadi. Chunki u muayyan manzilga kelgan bo'ladi. Nihoyat kimda kim Alloh uchun ikki ko'zini berkitsa, uning chekkan zahmati behuda ketmagay. Va bas kim hayoti dunyodalik paytida zarra misqolchalik yaxshilik qilsa, qiyomat kunida o'shani ko'rur. Faqat insonning ichi qorong'u va pardali bo'lgani uchun qancha ilgarilaganini hozir ko'ra olmasa ham oxirida mutlaqo anglaydi. Hadisda dunyo oxiratning dalasidir deya buyurilganiday, inson bu yerda, ya'ni dunyoda nima eksa, u yerda oxiratda o'shani o'radi. Iso alayhissalom ko'p kulardi. Yahyo alayhissalom esa ko'p yig'lardi. Yahyo Isoga, "Sen Tangrining nozik xiylalaridan uzoq bo'lganing uchun kulyapsanmi?" dedi. Bunga javoban Iso alayhissalom, "Sen esa Tangrining inja, latif va ajoyib lutflaridan xabaring bo'lmagani uchun yig'layapsanmi?" dedi. Hodisadan voqif bir avliyo Allohdan, "Bulardan qay birining maqomi yuksakroqdir?" deb so'ragach, "Menga nisbatan yaxshi niyatda bo'lgani afzalroqdir," javobini oldi. Qudsiy hadis. Yana bir qudsiy hadisda, "Men qulim xayol qilgan joydaman. Ya'ni men bandamning taxmini bor yerdaman," deyiladi. Har bir qulimning ichida mening bir xayolim va suratim bordir. U meni qanday taxayyul etsa, men o'sha xayoldaman. Ey mening qullarim, xayollaringizni poklangizki, u yer mening maqomim va yerimdir. Demakdir. Men Tangri bor bo'lgan shu xayolning bandasiman. Haq mavjud bo'lmagan haqiqatdan siqilaman. Endi sen o'zingni sina. Kulmoq va yig'lamoq, roza va namoz, yolg'izlik va birgalik.
hamda bunga o'xshash narsalarning qay biri senga foydali? Qaysi yo'ldan borsang, ahvoling tezroq yaxshilanadi? O'ylab ko'r va sening ilgarilashingni qaysi ish ta'min etsa, sen o'shani qil. Muftiylar har qancha fatvo bersalar ham, sen olimning fatvosiga quloq os. Sening ichingda bir ma'no bor. Sen uni ko'rsatginki, uyg'un bo'lganini tanlab olsin. Masalan, xastaning oldiga kelgan hakim ishni avvalo kasalning ich hakimidan so'rashdan boshlaydi. Sening ichingdagi ich hakim mijozingdir. U narsani yo qabul etadi yoki yo'q. Shuning uchun ham tashqaridan kelgan hakim undan palon narsani yeganda o'zingni qanday his qilding kabi so'roq javob oladi va shunga ko'ra tashxis qo'yadi. Bunga asos bo'lgan bir narsa o'sha ich kiyim inson mijozidir. Mabodo bu hakimning faoliyati buzilsa, shakarni achchiq, sirkani shirin deydi. Shuning uchun betob o'z mijoziga, ich hakimiga yordam berish va uni avvalgi holatiga keltirish uchun chet hakimiga muhtoj bo'ladi. Keyinroq esa u yana o'zini o'z hakimiga ko'rsatadi va undan yo'l yo'riq oladi. Xuddi shunday, insonning ham muayyan ma'naviy bir mijozi mavjuddirki, agar u zaiflashsa, ichki tuyg'ularining aytgan va ko'rgan narsalari aksincha bo'ladi. Avliyolar mana shu mijozning yaxshilanishi va quvvat olishi uchun yordam qilgan hakimlardir. Chunki hatto payg'ambar alayhisalom ham narsalarni menga bo'lgani kabi ko'rsat deya Tangriga yolborgandi.